yerga yo'llaymiz salom. Motorimiz olg'a boshlaydi har on. Bizda muhim vazifa bor. Omad doim bo'lsin yor. Oshqamiz maqsad sari. 3-2-1 raketamiz parvozga shaydir. Luklar yopilsin. Uchishga hozirlansin. Dir! Samo kemasidan yerga yo'llaymiz salom. Motorimiz olg'a boshlaydi har on. Ko'p ajoyib sarguzasht tomon. Faqat olg'a! Doim parvozdamiz. Biz bilan uch. Faqat olg'a! Kichkina topqirlar.